Masa etken Tayyip'e Maliye Vazirliği'yle davran. Özlerim, ben de teklifte düşanlı günü yaz veresin. Tamam olur. Tezleştiriş gerek. Bunda kolektif bile, bunda imkaniyatlar bile biz Toshkentda markaz qilishimiz kerak bo'ladi. Markaz faqat Toshkent shahar emas, Toshkent viloyati ham markaz bo'lish kerak. O'shanda keyin sifat o'zgaradi. Sifat deganimiz sharoit kerak menga. Mana shunday ilmiy salohiyat bor ekan, menga mana shuni o'zi juda katta ko'mak, juda katta ko'rsatkich va juda katta natija. Qolganini biz qilib berishimiz kerak, hidoyat. Xo'p bo'ladi. Ish metod boradi oldinga. Birgalikda domla bilan aylanib, dushanba kuniga ikkovlaring xat yozing. Tezroq domla aytganda 2 yil emas, 1 yilda, 1 yarim yilda yaxshi mutaxassislarni topib, quruvchilarni topib, men aytgan proyektni aytyapti. Domla hamda professor o'qituvchilarimiz o'tirib, 3 ta kandidatimiz bor, 7 ta fan doktorimiz bor, 14 ta fan nomzodimiz bor. Toshkent viloyatidagi universitetlarning eski nomimiz hozircha filialni atalandi yangichasiga. Bu 1926 yilda ochilgan O'rta Osiyo onkologik dispanseri deb atalgan bo'ldi. Bu dispanserde Yoldaş Ahunbabayev, Aleksandr Solzhenitsin ve okşayan katlı katlı gözü görünen adamlar olmadan geldi. Solzhenitsin gelip Uzbekistan'da sizler de biraz akılın gelmeyiz. Sizler de biraz akılın gelmeyiz. Bu Solzhenitsin'in...